Semizlik bu nafaqat xunuk ko'rinish, balki sizni hayotingizga xavf soladigan uchta muammo tug'dirishi mumkin. Birinchisi, bu yurak qon tomir kasalliklari xavfi yuqori bo'ladi. Ikkinchisi, qandli diabet xavfi tug'iladi. Uchinchisi, жировой gepatoz, ya'ni jigarni yog' bosish xavfi ortadi va buni natijasida sizda bir qancha kasalliklar yuzaga kelishi mumkin. Albatta, bu taqdirda semirish ham men peshonamga yozilgan ekan deyishingiz, bu noto'g'ri. Buni sog'lom yo'li bor. Men sizga semizlikdan qutulish uchun uchta yechim aytaman. Birinchisi, sog'lom ovqatlanasiz. Ikkinchisi, kuniga 10 000 qadamdan oshiq yurasiz. Uchinchisi, bu miya inozitol, glutation hamda berberin mahsulotlarini iste'mol qilasiz, chunki organizm insulinni sezmay qolgandan keyin bu komplekslar sizga yordamga keladi. Agar siz semizlikdan qutulmoqchi bo'lsangiz, kommentga "ozish" so'zini yozing, men sizga komplekslashgan ozish dasturini yuboraman.